Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Hammamiz ko'rib turibmiz, hozir O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'iziston va boshqa davlatlarga biletlar narxi juda ham oshib ketgan. Ilgari 10.000, 15.000 rublga sotib oladigan biletlar hozir bir xil vaziyatlarda 1 million rublgacha ko'tarilgan. Nimaga bunday hozir vaziyat paydo bo'ldi va biz oddiy mehnat muhojirlar vatanga qaytish uchun qanday qilib biletlarni sotib olishimiz kerak? Birinchidan tushunishimiz kerak, nimaga hozir bunday narxlar paydo bo'ldi. Ko'rib turibsizlar, Rossiyaning Ukrainadagi maxsus harbiy operatsiyasi uchun Rossiya bo'yicha mobilizatsiya e'lon qilindi. Shu sabab ko'p erkaklar Rossiyadan qochishyapti. Mobilizatsiyaga bormaslik uchun, mobilizatsiyaga tushib qolmaslik uchun qayerga imkoniyat bo'lsa, uchib ketishyapti. Bundan tashqari, internet bo'yicha ko'p feyklar tarqatilyapti, chegaralar yopiladi, erkak kishilarni chiqarishmaydi. Shu sabab panika holatda Rossiya fuqarolar biletlarni sotib olishyapti va biletlarning narxi oshyapti. Biz oddiy mehnat muhojirlar nima qilishimiz kerak bu vaziyatda? Biz ham shunday 600 mingga bilet sotib olishimiz kerakmi yoki bu yerda qolib ketamizmi? Albatta, bugungi narxlar tabiiy emas va yaqin vaqtda bu panikalar yo'q bo'lgandan keyin, bunday talablar, biletga talablar kamaygandan keyin bilet narxlari o'z joyiga qaytadi. Shu uchun siz panikaga berilmasdan, agarda yaqin vaqtda O'zbekistonga, Tojikistonga, Qirg'izistonga qaytmoqchi bo'lsangiz, ozgina kutinglar yoki avtobus, poyezd bilan qaytishga qaror qilinglar. Lekin aytib qo'yaman, butun Rossiyaning chegaralarida shu bezvizaviy davlatlarga chiqish chegaralarida probkalar katta va siz chegara o'tishingizda ancha vaqtingizni yo'qotishingiz mumkin. Shuning uchun men sizlarga tavsiya qilaman, ozgina kutinglar. Yaqin vaqtda, menimcha bir 2 hafta ichida, uzog'i bilan 3 hafta yoki 1 oy ichida vaziyat aniqlanadi, chegaralar yopilmaydi va Rossiya fuqarolar bunday bugungi vaziyatdek unaqa chet elga uchib ketishga qaror qilishmaydi. Va mening fikrim bo'yicha naoborot vatanga qaytishni davom etishadi. Shu uchun hurmatli vatandoshlar, bugungi narxlar panika narxlari desak bo'ladi. Qo'rqayotgan aholi qochyapti. Shu sabab biletlar juda ham qimmat. Imkon qadar kutinglar, 1-2 hafta uzog'i bilan 1 oy ichida xudo xohlasa vatanga qaytasizlar.